Assalomu alaykum. Andijon klubi hamda O'zbekiston futboliga befarq bo'lmagan futbol shinavandalari. Biz Andijon klubining a'zolari har bir futbolchisi hafta davomida o'zini ko'rsatgan, qandaydir bir jamoaga foydasi tekkan o'yinchilar bilan suhbatlashishni rejamizga kiritib qo'yganmiz. O'tgan yakuniga yetgan haftada mana barcha andijonlik muxlislarni xursand qilib, Andijon jamoamiz paxtakor ustidan o'ziga xos bir balki chiroyli o'yin bo'lmagandir, lekin ajoyib g'alabalarga erishdi hamda musobaqa jadvalidagi o'rinlarini ancha yaxshilab olishga erishildi. Albatta, maydonda harakat qilgan futbolchilar juda katta ter to'kishdi, g'alaba uchun borlarini berib harakat qilishdi. Mana bugun yagona gol muallifi Farhodbek Sohibjonov bilan suhbatlashib o'tiribmiz. Farhodbek, avvalo xush kelibsiz. Endi maydonga tushayotgandan keyin har bir futbolchi qandaydir bir hissiyot bilan, ichki hissiyot bilan tushadi. Endi futbolchi, katta yoshdagi futbolchilardan ham juda ko'p eshitganmiz, bugun o'zi gol urishini sezgandim degan gaplar bo'lardi. Sizni mana ishonch bildirdi, maydonga tushirildi. Sizda ham shunaqa his bo'ldimi maydonga, o'yinga chiqishdan oldin? Avvalambor, assalomu alaykum. Hammalarga tashrif buyurganimdan o'zim ham xursandman. Rahmat. Sizlarga rahmat, shunchalik e'tibor berib chaqirganingizga. O'yin haqida gapiradigan bo'lsam, to'g'risi juda boshda hayajon bo'ldi. Hayajonlandim, men yoshman. Timbo'li paxtakor peshqadam komanda. To'g'risi gol urishimni his qilgan edim, unaqa yerda ekan 100% nima qilmagan edim. Lekin ba'zi niyat qilib tushganman, gol ursam, o'zimni ko'rsatsam deb. Doim mana berib, inshaalloh bundan keyin ham yaxshi bo'ladi degan umiddaman o'zman. Keyingi o'yinlarda ham yaxshi harakat qilamiz, urishimiz kerak. Siz muhim uchrashuvlarda mana o'zini ko'rsata oladigan mana ikkinchi marta bo'lyapti. O'tgan yili jamoani Superligada qolishi uchun Neftchi bilan Farg'onada o'tkazilgan o'yinda ham o'zingizni ko'rsatganingiz va jamoaga katta foydangiz tekkandi. Mana shu o'yin hali ham ishqibozlarning xotirasida saqlanib qoldi. O'zingiz ham endi bir ruhlanish uchun asos bo'lganda shu o'yin. O'yin bilan gapiradigan bo'lsam, o'yinda ham juda hayajon bo'lgan. Tipo Superligada qolish o'yinligi uchun juda hayajonli o'yin bo'lgan. Komanda bilan sabratsa qilib chiqdik. Uni ham urdik, xudoga shukur. O'yin yana shunaqa narsa bo'lmasligi uchun ertaroq harakat qilishimiz kerak. Komanda ko'proq yutib, xudo xohlasa qolishimiz kerak. Oxirgi turgacha qolib ketmaslik kerak endi. Vazifani ettilar bundan. Farhodbek, ana shu muvaffaqiyatli o'yindan keyin ko'pchilik kutgandi sizda bir portlab, bir yaxshilab ketishini, lekin nimagadir faoliyatingiz bu yil boshidan beri o'zingiz kutgandek, muxlislar kutganidek ketmadi. Sababini qanday izohlaysiz? Sababi balkim o'zim ustimda ishlamagandirman. Balkim trenerlar ham uncha ishonch bildira olmagandir. Konkurensiya bo'ladi baribir har bitta komandada. Men o'rnimga kelgan o'yinchi mendan ko'ra yaxshiroqligi uchun yoki shunaqa deb o'ylagan trener. Shunga ishonch kam bildirgani uchun zaxirada qolib ketdim o'yin ko'proq. Endi hujumda ham baribir raqobat unaqa katta emas, kuchli emas. Balki murabbiylarda ishonchi kamroq bo'lgandir. Masalan, mana endi bitta murabbiy futbolchilarga ham qiyin bo'ladi-da, endi bitta murabbiy uslubiga ko'nikayotganda keyingisi. Bizda ko'p trener almashdi, eski guvoh bo'ldingiz. Balkim shunaqa bo'lgandi, bunga baribir trenerga yoqish uchun ham harakat qilish kerak. Uni uslubi boshqa bo'ladi har bir trenerda. Bittasi texnichni nima futbolistni yaxshi ko'rsa, bittasi mana katta o'zrisi nimani yaxshi tajribalilarni yaxshi ko'radi. Har bir murabbiy bilan ishlash o'zi qiyin. Demakki, ancha harakat qilyapmiz, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. O'zida ham bir anaqa bo'lgandir, ichingizdan nimaga menga ishonch bildirishmayapti? Unaqa narsa balki tanish bilish bo'lgandir. Murabbiy o'zini yoqtirgan o'yinchilarni ko'p ochirishni afzal bilgandi. Bu narsaga to'g'risi bilmadim, aytishim qiyin. Hamma xudo ko'rib turibdi o'zi. Yo'liga solib qo'yadi hamma. Endi asta-sekin klubdagi vaziyatdan
tartibga solinyapti, bizga tushyapti. Masalan, rahbariyat tomonidan munosabat, futbolchilarni rag'batlantirish, mana kecha Paxtakor nomidan kelgan xursandchilik o'ziga yarasha. Bu ham futbolchilarga ijobiy ta'sirini o'tkazadi, to'g'rimi? To'g'ri, ancha bu futbolchilar ruhiyatini ko'taradigan narsa. Ham peshqadamni yutish juda qiyin narsa edi. Buni yutib o'zi rahbariyat ham juda xursand bo'lib ketdi, futbolchilar va hammamiz. Ruhiyatimiz yanada ko'tarildi keyingi o'yinlarga ham. Hali nima desam bo'ladi. Peshqadam yutgandan keyin ba'zi ruhiyat ko'tarildi, libo inson ishonch ortadi. Har bitta komandaga jang qilamiz endi bundan keyin. Ruhiyatimiz baland bo'lib, mag'lub chiqamiz. Siz kelajagi porloq, hali O'zbekiston futbolida o'ziga yarasha bir so'zini ayta oladigan ijrochilar toifasidasiz. Endi bunisi mana o'zi ta'kidlab o'tgandek, ko'proq o'ziga bog'liq. Endi mana ko'pchilik Farhod Sohibjonov kim, qanday futbolga kirib qolgan, qanday bir mana shundan shakllanib Andijon darajasiga chiqdi deb shu haqida futbolga kirib kelishingiz va futbolchi hozirgi darajaga chiqishingiz haqida ozgina gapirib o'tsangiz. Bilasan bo'ladi. Hali men o'zi endi karyeramni endi boshladim. Unaqa ko'p nima qolmagan menda hali. Istoriya. Endi futbolga kirib qolganim oldin men boshqa sportda shug'ullanardim. Qaysi sportda? Kombat aikido degan boshqa. Keyin o'zim boshqa futbolga qiziqib qolganman. Andijon shahrida tug'ilgansiz, Andijon shahridami yoki? Andijon shahrida tug'ilganman. Shu soyda. Soyda o'sganmiz. Muborakka jon. Ota-onam unaqa nima qilmagan, boshida futbol nima qilasan? O'zingni sportingni yur. Jahon chempionatida chiqasan, unda o'zingni sportingda ham degan. Men uydan qochib bo'lsa ham treningovkalarga borardim futbolga. Keyin akademiyaga kirganman, Sho'rbuloqdagi. Imtihon topshirib. Imtihon topshirib, u yerga kirib, birinchi trenerim Rahim aka sababchi bo'lgan bu nimaga kirishimga. Akademiyaga Lochin akaning qo'lida keyin o'qiganman, Gulayevda. U yerda ham yaxshi bo'lgan, yaxshi harakat qilib O'zbekiston chempionatlarida yutganmiz. Keyin Paxtakor ko'zga tushib qolganman. Paxtakor Stanislav Petrovichga Kudryshov. Keyin u 2 yil akademiyada o'qidim. 2 yildan keyin yo'q, nimada? Ha, o'zimiz akademiyada davom ettira olgansiz. 2 yildan keyin Paxtakorga uyiga bordim. 2000 uyiga borib, 1 yil yurdim. Yaxshi bo'ldi. Keyin trener bilan munosabatimiz boshqacha bo'lib ketdi. Yaxshi bo'lmay qoldi. Yaxshi bo'lmay qoldi. O'zim ham shu Kudryshov bilan munosabatlar. Stanislav Petrovich bilan bu yerdan ketdim, Nasafga bordim keyin. Nasafda ham yarim yil yurib, sharoitlari zo'r edi, hamma yo'q yaxshi edi. Nasaf akademiyasi. Men Nasaf akademiyasida bitta azimatda kelgan trener bo'lardi, kimni bilardi. Yarim yil o'ynadim. U yerdan ham keyin qaytib keldim oxir Andijonga. Andijonga kelib yana Lochin aka mehmoniga keldim. Lochin aka uje 2000 dollar topshirib bo'lgan payt edi. Yodgor aka bilan Fozil aka olgan keldi. Qurxon bilan Boborayev. Ular ikkinchi liga o'ynatib, biz keyin sekin-sekin 2019 yil Sakayev keldi. O'zi Vishiliga olib chiqqan payt edi. Eldar Usmonovich. Sakayev kelgan. Bizi o'yin Andijon bilan asosan ta'kid bilan biz ikkinchi ligani o'ynatdi. O'ynatganini yoqtirib qoldi. Viktor Jalilov ham bor edi unda. Yildi boshida. Yildi boshida. Boshi kelganda Jalilov ham kelgan ekan. Viktor Jalilov bilan Sakayev ko'rib, yoqtirib qolib, sirozi olib ketdi o'zi bilan. Biz borlarni qildik. O'sha asnovaga zayafga qildi 2019. 2019 debyut qilmagan bo'lsam ham dublda polni o'ynadim, asnova bilan yurdim. 2020 yil shu ikkinchi guruhda 2-3 o'yin o'tgandan keyin debyut qildim. Sekin-sekin karyeramni davolasam bundan ham yaxshi bo'lishiga o'zim ham ishonaman. Sizlar ham ishonib tursanglar inshaalloh. Ishqibozlar, duosi albatta. Uydagilar endi baribir ko'nikishgandir. Biz endi futbolchi bo'lib ketishingizga endi bo'ldi, endi bu yaqin futbolga davom ettirasiz. Ha,
уже академия тренерінен кейін ата-анам мені ішонш білдірішті башлашты. Мені десем болады, бәрбір ата-ана хамме оды қыбералды, лекі футбол ойнамайды, да? Сіз өзізді болады, хамме. Жүрек көп болады, да, да. Ата-анез хамме нәрсені қыберсәм, бәрбір өзі футбол ойнамайды, да? Өзі болмаса, қиын болмаса. Менге әйткен болашыды, әгер қызық шын бар, лекі ойны йоқ болса, мен чықар оламан деген. Vaktini bir kuda kettiz mi ki? Ha, kegen ben özüm tırışıp, unge bunge trenerlerle hayatım otonamı köndürüp zorlu. Doçun Güldayev, şu yaş numaki gen benge köp oldu gibi yürüşümde tük gibi oyan. Brenç trenerim. Bana Fahad abi, ahta köyde vardım diye yapsız, nasıl köy öttüm diye yapsız. Bari mana shunaqa jarayonda ota-ona ham yordam beradi-ku, masalan o'zidan o'zi yosh bola qarshiga yetib bormaysiz. Shunda kimdir foydasi bo'ldimi, kimdir yetalab olib bordimi yoki birorta murabbiy sizni u yoqqa tavsiya qildimi? Qanday o'zidan o'zi masalan nasab kelmay borishim kerak deb turib o'tib qo'ymaysiz-ku? Paxtakordan dokumentimni olganimdan keyin dadam bilan undan to'g'risi Toshkentga qatnardi. Unaqa biz zo'r oilada gapni olmaganmiz. Xudoga shukur, lekin shunchalik emas. Zo'r oilada deganingizda haligi iqtisodiy tomondan, sharoitdan, sharoit nazarda tutyapsizda endi. Ha, sharoit tomondan. Oila endi zo'r bo'ladi, o'zining oilasi-yu, lekin bu tomoni. Dadam qarshiga o'zining mashinasini olib ketgan. O'sha yerda to'g'ris mashinada qolib ketgan kunlarimiz ham bo'lgan. Yotoqxonada. Qiyinchilik bo'lgan u yerda keyin dadam o'zi qiynalib ketasan ekan deb turib u yerda baza qilib beraman degan boshida borganimizda rasmiy o'tirga dadam bir hafta bilmay yurgan kutavergan ularni javobini yana bitta o'yin ko'raylik yana bitta o'yin ko'raylik deyavergan dadam ketgandan keyin u yerda men kvartirada yurdim kvartirada yurib endi baribir qiyin bo'larkan uzoq ham u yo anjomga ko'ra uzoq bir chilida yoshsiz hali tajribasiz bunaqada u yerda och qolib ketgan kunlarim ham bo'lgan yashirmayman dadam keyin telefon qilib onam ikkalasi baribir уже qiynalyapsan akamdan hammasi aytgan undan andijon kelaver degan qiynalib ketding o'zingni ham nasabda demak ikkilanishgan sizni kelajagingiz borasida boshida shunaqa ikkilangan keyin u yerda baribir vodiylik deydimi qiyin bo'lgan kirishib ketishim mana bugungi kundagi holat muhit jamoada qanday misol uchun murabbiyni qanchalik zo'r bo'lmasin klub rahbariyatini rag'batlari qanchalik kuchli bo'lmasin agar ichki muhit yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa bolalarni munosabati bir biri bilan zo'r bo'lmaydigan bo'lsa maydonga chiqqanda yaxlit bo'lish qiyin hozirgi holat hozirgi holatda ham o'zinglar ko'rib turibsizlar har bitta o'yinda hammamiz bitta oilada harakat qilyapmiz ichki muhit xudoga shukur zo'r ancha yaxshi u ajratilmaydimi mana legioner o'yinchi ular o'zi alohida yo'q unaqa narsa hozir ichki muhit ancha yaxshi bolalar unaqa ajratish bo'lmaydi bizda legioner alohida bu yerdan kelganlar alohida unaqa bo'lmaydi hammamiz bitta oiladek harakat qilyapmiz hamma bir biri bilan отношенияsi hamma zo'r munosabatlar yashash sharoitlari zo'r yashash sharoiti zo'r o'zinglar ko'rgansizlar hamma tomon endi klubda Anjon klubida unaqa sharoitlar ancha yillar bo'lmaganda yildan yilga yana ham yaxshilanib boradi xudo xohlasa to'g'risi men 2019 katta futbolga kelgan bo'lsam oldingi bazamiz o'zinglar bilardinglar qanaqaligini hozirgi sharoit ancha muncha komandada yo'q bo'lsa kerak yotoqxona питание hamma endi shunga yarasha bir javob ham bo'lsa xudo xohlasa xudo xohlasa bo'ladi yaxshi bo'ladi bo'ladigancha harakat qilamiz oxirigacha ko'rishamiz xudo xohlasa mana Farhodbek suhbatimiz yakunida bitta tilak bildirmoqchimiz bizni futbolchilarni mentaliteti shunaqaki mana siz teng sizdan katta avlodda ham bugun yaxshi muvaffaqiyatga erishib qolib turib yoki ozgina daromad qilib turib mana shuni yetarli deyaptida keyin undan yuqorisiga intilinmayapti masalan bugun 10 million topayotgan bo'lsa ertaga 100 million qilay shuni
bu Yevropa yoki boshqa mamlakatlarda ham shu narsa bordi. Biz holatik siz ham shunaqa intilib, hozir erishganim meniki yetarli emas, bundan ham ko'piga qodirman degan fikrlarda mehnat qilishda davom etishingiz istab qolamiz. Rahmat, to'g'risi bunaqa fikr bildirdinglar, bunaqa ishonch bildiryapsizlar, hammalarga kattakon rahmat. Biz ham to'xtab qolishda umuman nima qilmaymiz. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz inshaalloh. Yevropalarda o'ynaymiz inshaalloh. Sizlar duoyinglar bilan, adeshkilar bilan deydimi? Qo'llab-quvvatlashlaringiz. Rahmat, sizga ham ishlaringizga omad, jamoani Superligada olib qolishdagi mehnatingizlarga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Rahmat katta. Sizlarga ham boringlarga shukr, chaqirib shunchalik ishonch bildirib gapirganinglar uchun. Anchamchasi bunaqa to'g'risi ishonch bildirish qiyin. Har bir komandada o'ziga yosh o'yinchi bo'lsa ham shunchalik ishonch bildiryapsizlar, harakat qilamiz, ishonchingizni oqlashga. Salomat bo'ling.